Alhamdulillahi robbil alamin va aqibatu lil muttaqin. Was-salatu was-salamu ala sayyidina Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ikkinchi darsimiz sabr va jazava. Sabr va besabrlik. Alloh subhanahu va taolo odam bolasini yaratar ekan, uni sinovga, imtihonlarga, balolarga duchor qiladi. Allazi xalaqal mauta val hayata liyabluvakum ayyukum ahsanu amala. Sizlarni qaysi biringiz chiroyliroq amallarni qilishligini bilishligi uchun sizlarni baloga uchratadi, sinovga, imtihonga. Alloh tomonidan mana shunday sinovlar kelar ekan, insonlar ikki qismga bo'linib qoladi. Bir qismi sobirlar. Ular sabr qiladi. Alloh bergan shu kunga rozi bo'ladi. Yana bir qismi esa boshiga kelgan musibatdan jazoga tushadi. Norozi bo'ladi. Hatto ba'zilari yaratuvchisiga kofir ham bo'ladi. Odamlar ikkiga bo'lindi. Sobirlar va jazoga tushadiganlar. Bular ikkalasi teng bo'ladimi? Haqiqiy sobirlarning imomi bo'lgan Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam balolandi. Aziyatlarga uchradilar. Varaqa ibn Navfal Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga sizni qavmingiz yurtingizdan haydab chiqarayotganida qaniydi yosh yigit bo'lsam sizga yordam bergan bo'lardim. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ava muhrijiyahum, ya hali meni qavmim yurtimdan haydab chiqaradimi? Varaqa ibn Navfal payg'ambarimizga birinchi kundan ta'lim beryaptiki, siz olib kelgan narsani kim olib kelgan bo'lsa, albatta aziyatlarga uchragan, unga nisbatan dushmanlik qilingan dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aziyatlarni har turlisiga uchradi. U zot sallallohu alayhi vasallam Makka da turar ekan so'kishdi, urishdi, yuziga tupurishdi, ustiga ichak-chavolarni, hayvonlarning ichak-chavolarini tashlab qo'yishdi, toshlar bilan quvlashdi, yolg'onchilikda ayblashdi, hatto qatl qilishlikkacha qasd qilishdi. Alloh taolo payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga mana shunday bir qiyin, mashaqqatli kunlarida vahiy qildi. Astagfiru billah, wasbir va ma sabruka illa billah va la tahzan alayhim va la taku fi ziqin mimma yamkurun. Ey Muhammad alayhissalom, ustingizga kelayotgan narsalarga sabr toqat qiling. Yolg'iz Alloh yordami bilangina sabr qilishga qodir bo'lursiz. Biz sabr bo'lishimiz uchun, ustimizga kelayotgan yengil og'ir kunlarga sabr qilishimiz uchun Allohning yordami kerak. Agar Alloh quvvat bermasa, hargiz sabr qila olmaymiz. Ularning ustida mahzun bo'lmang, ularning makr hiylalaridan siqilmang ham. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ustiga birodarlar, inson bolasining ustiga qanaqa bir mashaqqat, sinovlar kelishi mumkin bo'lsa, hammasi keldi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hamma bolalari Fatima onamizdan tashqari Rasulullohning o'zidan avval vafot etdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning 3 o'g'il, 4 qizi bo'lsa, mana shu 7 ta farzandidan 6 tasi Rasululloh ko'mdi. Bitta farzandi o'lsa inson qancha musibatga tushadi, qancha jazoga tushadi, qancha besabrlik qiladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam 6 ta farzandini o'zi ko'mdi. O'g'illari balog'atga yetmasdan uchalasi ham vafot etdi. Mana shu emiziklik o'g'li Ibrohim vafot etganida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam nima dedilar? Albatta qalb qayg'uradi, ko'z yoshlanadi, ammo biz faqatgina Robbimizni rozi qiladigan so'zni aytamiz. Ey Ibrohim, biz sizdan ajralishdan mahzunmiz. Inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning zamonlarida bir ayolning farzandi vafot etdi. Bitta farzandi vafot etdi. Haligi ayol farzandini qabrining ustida turib qattiq yig'lar edi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam uni oldidan o'tib qolib, "Ey Allohning bandasi, Allohdan taqvo qiling, sabr qiling" dedilar. Ayol kishi nima dedi? Rasulullohga nima deb javob berdi? Musibatning qattiqligidan nima deyotganini bilmasdan, "Meni tinch qo'ying, nari turing" dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga. Rasululloh indamasdan ketdilar. Rasululloh o'tib ketganlaridan keyin odamlar, "Ey falonchi, senga voy bo'lsin. Rasulullohga nima deding hozir?" Hali ayol o'ziga kelib, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning huzuriga kelib uzr so'radi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Innamas sabru inda sadmatil ula." Sabr Musibatni birinchi zarbasi yetgan paytdagisi sabr dedilar. Otangiz o'lganda, bolangiz o'lganda, molingizni ajraganingizda birinchi marta xabari kelganda shu paytda inna lillahi va inna ilayhi rojiun deya olasiz, demak sabr qildingiz. Ha, 1 yildan keyin, 6 oydan keyin o'z-o'zidan nima olasiz? Ko'nikib qolasiz bu narsaga. Innamas sabru inda sadmatil ula. Sabr, haqiqiy sabr musibatni birinchi zarbasi kelgan paytda ko'rinadi. Musibat yetganda odamlar ikkiga bo'linadi. Sobirlarga, jazavaga tushadiganlarga. Bu ikkisi teng bo'ladimi? Haqiqiy sobir bandalar boshiga musibat kelganda inna lillahi va inna ilayhi rojiun deyshadi. Albatta biz Allohnikimiz va albatta biz Parvardigorimizning huzuriga qaytib boramiz. Ikkinchi toifa esa, jazavaga tushadigan toifa esa, ey Robbim, nima uchun bunday qilding? Qaysi qilgan gunohimga senga nima yozuvdim? Nima uchun ayni men? Keyin ulardan eshitamiz-a? Ey Xudo, men senga nima yozuvdim deydi. Ey Xudo, qaysi gunohim uchun deb qo'yadi. Agar seni qilayotgan gunohlaringga 10 tadan bittasiga 10 ta jazo berganida bir kun ham turmas eding. Sabr bilan jazoga tushadigan kishi hech qachon bular teng bo'lmaydi. Sobir bandalar haqida Alloh taolo shunday deydi. Astagfirullah. Va bashshiris sobirin allazina iza asobathum musibatun qalu inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Biror musibat kelganda, albatta biz Allohning bandalarimiz va albatta biz u zotga qaytguvchilarmiz deydigan sobirlarga xush xabar bering. Musibat kelgan paytda shu so'zni aytish kerak. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Ikkinchi toifachi, bular haqida ham Alloh taolo xabar berdi. Jazoga tushadigan, besabrlar, Allohning qazosiga, taqdiriga norozi bo'ladiganlar. Innal insana xuliqa halu'a iza massahu ash-sharru jazu'a. Darhaqiqat inson betoqat qilib yaratilgandir. Qachon unga yomonlik yetib qolsa, u o'ta besabrlik qilguvchidir. Mana ikki xil odam. Biri sabr qilyapti, ajr olyapti. Biri jazoga tushyapti, gunohkor bo'lyapti. Hansa ismli ayol haqida eshitganmisizlar? Islomdan avval Hansaning Sahr ismli akasi vafot etdi. Johiliyat davri. Akasidan ajraganligidan qayg'uga botib, jazoga tushib, tongdan kechgacha yig'lar edi. Albatta bu jazava edi. Akasini o'limini eslab, marsiya o'qib, she'r o'qib shunday der edi. She'rining mazmuni quyidagicha edi. Kunni chiqishi menga sahrni eslatadi. Har kun botganda ham uni eslayman. Agar atrofimda akalari uchun yig'layotganlar ko'p bo'lmaganida edi, o'zimni aniq qatl qilgan bo'lar edim. Bu johiliyatdagi ahvoli. Keyin bu ayol islomga kirdi. Islomi chiroyli bo'ldi. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu davrida Qodisiyya ma'rakasi sodir bo'ldi. Hansaning 4 ta o'g'li mana shu ma'rakada qatnashdi. Ularning 4 tasi hali ma'raka nihoyasiga yetmasdan turib xabar keldi onaga. Ey Hansa, sizni 4 tala o'g'lingizni Alloh qabul qildi. Alloh ularni shahidlik bilan ikrom qildi. Johiliyatda bitta akasi o'lgani uchun qancha yig'lab, qancha jazoga tushgan edi. Mana endi islomga kirganda 4 tala o'g'li bir kunda ketyapti. Yig'ladimi? Jazoga tushdimi? Norozi bo'ldimi? Nima dedi? Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. So'ngra aytdi: Robbim, ularni o'zingni dargohingda shahidlar qatorida qabul qilgin. Meni ham ular bilan birga naim jannatlarida jamlagin. Ana birodarlar, sabr. Bundan ortiq so'zni gapirgani yo'q. Hansaning sabri shunday bo'ldi. Hansani johiliyatdagi davri bilan, holati bilan islomga kirgandagi holati teng bo'ldimi? Bu ikki holat teng bo'ladimi? Allazina iza asobathum musiba. Bu shunday zotlarki, qachon ularga musibat yetsa, ya'ni bir tabib bir bemoriga aytadiki, analiz qildik, tashxis qildik, takror tekshirdik, falon kasalga chalinibsiz dedi. Shunday odamlar bor, dod deydi, yig'laydi, norozi bo'ladi, tabibni la'natlaydi kerak bo'lsa va Robbisini taqdiriga norozi bo'ladi. Ey Robbim, nima uchun men deydi. Ammo solihlarchi, boshiga musibat tushganda ular jazoga tushmaydi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu, u kishi betob bo'ldi. Va mana shu kasalligi tufayli keyin vafot etdi. U kishini huzuriga kirganlar tabib chaqiraylikmi sizga deyishganida Abu Bakr Siddiq tabib meni ko'rib ketdi. Odamlar nima dedi? Albatta men xohlagan ishimni qilsam bo'laverar ekan, shunday deb aytdi dedi. Ya'ni o'lishligini bildi, jazoga tushgani yo'q. Odam bolasi borki, birodarlar, ustiga musibat keladi. Tirik ekan, sinovlar keladi. Bundan hikmat nima? Liyabluvakum ayyukum ahsanu amala. Ichinglarda qaysininglar chiroyliroq amal qilishinglarda sinashlik uchun. Va lanabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirina va nabluwa akhbarakum. Alloh taolo Muhammad surasida marhamat qiladi. Albatta biz to sizlarning orangizda mol va jonlari bilan jihad qilguvchi va yaxshi yomon kunlarida sabr qiluvchi zotlarni bilgunimizcha hamda sizlarning holi xabarlaringizni tekshirib yuzaga chiqargunimizcha sizlarni imtihon qilamiz. Balo kelganda ayrim odamlar sobit bo'ladi, ayrimlari jazoga tushadi. Lekin ikkalasini ham boshiga musibat keldi. Ikkalasi teng bo'ladimi? Jazoga tushgan kishi Robbisining qazoyi qadariga e'tiroz bildirayotgan bo'ladi. Nima uchun bunday bo'ldi? Nima uchun zarar ko'rdim? Qanday qilib bu kasallikka uchradim? Qanday qilib men yaxshi ko'rgan inson vafot etdi? Norozi bo'ladi Allohning qazosiga. Umar ibn Xattob aytardi roziyallohu anhu, eng yaxshi hayotimiz sabr bilan bo'lishligini ko'rdik. Eng yaxshi hayotimiz sabr bilan bo'lishini ko'rdik. Kishi besabr bo'lar ekan, uni hayoti hech qachon yaxshi bo'lmaydi. Jannatiylar jannatga kirganlarida ularni nima sabab bilan jannatga kirganligini Alloh taolo bayon qilib beryapti. Astagfiru billah va jazahum bima sabaru jannatan va harira. Ularni va ularni sabr qanoatlari sababli jannat va jannatda egnilarida bo'ladigan ipak liboslar bilan mukofotladi. Nima sababdan kiribdi jannatga ular? Sabri tufayli. Qaysi sabri tufayli? Musibat kelganda, ko'ngliga yoqmaydigan ish sodir bo'lganda inna lillahi va inna ilayhi rojiun deb boshqa gap gapirmaydiganlar. Solih kishilardan biri aytadi, ikkala ko'zi ko'r bo'lgan bir shol odamning oldidan o'tib qoldim. Harakatdan to'xtagan, ko'zi ko'rmaydi. To'shagida yotib olib, haligi shol ikki ko'zi ko'r kishi aytayapti. Yaratgan ko'p bandalaridan meni afzal qilib qo'ygan Allohga hamdlar bo'lsin. Allohga hamdlar bo'lsin. Haligi solih kishi, "Ey falonchi, seni nima bilan afzal qildi? Axir shol bo'lsang, ikkala ko'zing ko'r bo'lsa, yana kambag'al faqir ekansan ham." U kishi aytdi, "Axir qalbim mo'min, tilim zokir emasmi? Qancha ko'zi ochiq, qancha oyog'i yuradigan odamlar bor, qalbi ko'r, tillari soqov. Siz bilan bizga har qancha musibat kelmasin, birodarlar, qalbimizda iymon bormi? Tilimiz Allohning zikridami? Buni oldida hamma musibat hech narsa bo'lmay qoladi. Mo'min odam uchun. Bir arobiya ayol bir uyni oldidan o'tib qoldi. Uydagilar dod deb yig'layotgan edi. Nima bo'lyapti bu uyda? Nima yig'layapti ular? Aytishdi, bu hovlidagi bir kishi vafot etdi. Haligi sahroyi bo'lgan arobiya ayol ularning ishi Robbilariga e'tiroz bildirish u uning qazosidan norozi bo'lishdan boshqa narsa emas dedi. O'ldimi? O'ldi. Dod desang ham o'ldi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun desang ham o'ldi. Sen mana shu musibatda sabrga ega bo'lsang ham, savobga ega bo'lsang ham o'ldi, jazoga tushib gunohkor bo'lsang ham o'ldi. Birodarlar, yig'lash mumkin. Ko'zni yoshlanishi, qalbni ezilishi insonning tabiatida bor narsa. Lekin nima mumkin emas? Dod solib yig'lashlik, kiyimlarni yirtishlik, yuzlarini tirnashlik, boshiga tuproq sochib, sochini yulishlik. Hadis qudusida Alloh azza va jalla aytadi: agar men mo'min bandamning dunyodagi bir yaqinini qabz qilsam, so'ngra u sabr qilsa, Allohdan umid qilsa, uni mukofoti faqat jannat bo'ladi. Otangiz o'ldimi, onangiz o'ldimi, bolangiz o'ldimi, yaqiningiz o'ldimi? Inna lillahi va inna ilayhi rojiun deb Allohdan sabr umid qiling, Allohdan savob umid qiling.